Bugun biz sizlar bilan Bullet Header sinab ko'ramiz eFootball 2026da. Bugun eFootball 2026ning oxirgi kuni. Bitta narsaga qiziqib qoldim. Anchadan beri Bullet Header o'ynatmagandim. Bugun Bullet Headerni bir divizionni sinab ko'rsak, buni qanaqa tutarkan, qanaqa natija berarkan deb o'ylab qoldim va shu narsaga qaror qildimki, shuni video qilib, sizlarga ham bir manfaatli bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan ham baham ko'rmoqchi bo'ldim. Bizada Bullet Headerda Yan Koller statistikalarni ko'radigan bo'lsak, 2 2 metr 2 santimetr bo'y, 31 yoshda, игровой stili taran. Так, игра головой 99, bu Bullet Header uchun judayam zo'r. Прыгучесть 90, sakrashi, сила удар 94, толчок i 100, нормально bu. Шут нападающий, прорыв tushib qolgan случай dan o'zi unga второй этаж bersa, undan ham zo'r bo'lardi. Игра головой, головой молот, удар по восходящей, дальний удар, akrobatika kerak. Верх, верх главенство nima asosiy bu degani, yuqorida unga bermaydi-da bu skill. Дополнительный skill berganim yo'q. Bizada ikkinchi Bullet Header Zlatan Ibragimovich, Shvetsariyadagi kartasi. 31 yoshda, 1,95 bo'y. Лицо в ворот stili, hammani bilasizlar. Умение атаковать 95, yaxshi. Mana shu narsaga e'tibor berish kerak. КФда, yana центральный нападающий da умение атаковать qancha baland bo'lsa, u himoyachilar orasidan shunchalik hujumga ochilishi yaxshi bo'ladi. Narsaga e'tibor berish kerak. Игра головой bunda 90, sakrashi 93, скорость ускорения lari 94, толчок i 94. Bunga man второй этаж berganman. Так, игра головой, голова молот, дальний подкрутка, дальний удар, akrobatika. Bunda ham shu верховой главный главенство и kapitan bu боевой дух. Bu ham asosiy narsa. Bunga man double touch berganman, эластико berganman, ножницы, акробатический выносы. Bu акробатический выносы tushib qolganda, bu защитник larga tushsa yaxshi bo'lardi. Lekin yaxshi, normal. Akrobatika bu orqa machasiga ham gol uradi. Bu bitta bir yaxshi skill bu ham. Bizada berish uchun bularda manda o'zimda borini qo'ydim. Snayderni qo'yganman. Buni навес lari yaxshi. Навес 92. Сила удар i nechi ko'raylikchi. Сила удар 97, normal. Креатив в атаке udariga berganman bitta. Обводка lari ham bor. Дальний подкрутка, дальний удар, точно подача degan skill bor. Точно beradi подача sini. Yaxshi. Дополнительный skill yo'q. Azartni bitta ham ko'rib o'taylik. Azar атакующий полузащитник stilda, bu judayam yaxshi stil bu. Bunda gol poacher dan, man uchun gol poacher dan keyingi ikkinchi yaxshi stil mana shu bo'ladi o'yinchilar stiliga keladigan bo'lsak. Вообще buni statistikalar dahshat, driblinglari, навес sal pastroq, 97, нормальный bo'ladi. Realizatsiya bor. Навес 87 bo'lgani bilan подкрутка ni qarang, 88, aylantirib beradi to'pni. Mana сила удар lari ham yaxshi, 94. Bunga ham чуть нападающий berganman. Bunda обводка, bu динамический дриблинг, магнит в ногах, дальний подкрутка, дальний удар, удар без подработки, пас касание, пас в разрез, подкрутка шведкой, нормально bular. Man bunga elastikoni berganman. Bu double touchni вообще qilib chiqarib beradi. Точно подача berganman. Пас на ход berganman. Eng kerakli skilllardan bittasi слепой пас. Bu слепой пас o'zi nimaga qaramagan bo'lsa ham, orqa mashasiga ham pas beraveradi. Yaxshi. Skill bu ham. O'zi amaliyotda o'zi bu yarim himoyachi, himoyachisi bu. Uni man PPSga qo'yganman. Yaqinroq o'ynasin deb. Uni ham past навес lari yaxshi. Himoyasi ham более-менее нормально. Bunday vau statistika emas, сила удар, lekin yaxshi. Shu сила удар ini evaziga man nimaga qo'yganman buni? PPZga qo'ydim. PRZdan PPZga oldim. Judayam tez, 97 скорость, ускорение 91 va выносливость 100, bu staminasi, bu charchamaydi osonlikcha. Yaxshi bu ham. Yaxshi ilib beradi. Игра без мяча bersa 106 bo'ladi-da, shuning uchun berganman. Nimalarga berar ekan? Умение атаковать, скорость, ускорение, выносливость. Bunda ham mana точно подача nimasi bor. Skilli bor. Пас касание, пас разве yaxshi bunda ham. Bu special skill рывок за тенью, nima inglizchasi, shadow hunt. Shunaqa bo'ladi. Ham endi bitta divizionni sinab ko'rish kerak. Akkauntga kiradigan bo'lsa, akkaunt mana shu ahvolda. Kim bor? Messi ham chiqib ketdi-ku, qizil olib. Ronaldo ham pulli Heder Masu, bunisi kim o'rniga qo'ysak? Perez, qo'yamiz. Mana bu ham Bullet Header. Lekin bu ham bo'lmagani uchun buni sinab ko'rayotganman. Keyingi videoda agar yoqsa, buni ham sinab ko'rish kerak. Bu ham Bullet Header. Bu ham taran. Lisvarod bo'lganda normalroq bo'lardi. Игра головой 85. Скорость 93, 92, Haaland hayotdan tez. Sakrash 85, Bullet Header uchun sal kamroq. Etajini o'zini double touch realizatsiya игра головой ga beradi. Штрафной удар ga ham double, ikkinchi double booster штрафный удар iga tushgan. Mana bu ham игра головой, голова молот, bu ham Bullet Header o'yinchi, lekin show time bo'lgani uchun sal tezroq. Buni keyingi videolarda sinab ko'ramiz, qanaqa natijaga berar ekan. Nimaga ikkita KP, ikkita Bullet Header o'ynatib ko'raman? Qani qaysi biri yaxshi natija qiladi? Zlatan zo'rmi yoki Yan Kollermi? Mana bo'lmasa bitta divizion boshlaymiz. Internetimiz sal salroq. Bizada divizion mana shu ahvolda. Matchga. Yakunda ikkinchi diviziondan 1550 reytingda. Mana ko'ramiz. Raqibimiz qanaqa o'yin stilida o'ynarkan biz bilan. Aha, raqibimiz ikkita sentral forwardda. Tapezi Neymar. Zashtasi normallik. Tarkib yaxshi. كرة القدم بشكل عام لعبة من أجل الترفيه والمتعة، لكن في ظل هذه الأجواء اللي نشوفها في الأمر يتجاوز كل هذا في الملعب الآن، مع الكثير من الحماس والضجة اللي نشوفها في هذه الأجواء. الشغف الموجود لا يمكن أن تجده في أي رياضة أخرى، هذه هي كرة القدم التي نعشقها. Zlatan. Casemiro. وهذه ركلة البداية. Adashdik, xato. Xato qildik. Yana xato. Sal shoshdik. Schneider, Schneider. O'tasan. Oh, o'tmadi. Casemiro. Schneider, Schneiderga qarshi. Zambrotta, olasan. زامبروتا. Ket, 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 Snayder. Yan Koller birinchi bor. يبعد الكرة. Ha? أردا جولر يبعد الكرة، يرجعها مرة أخرى، تعود من حيث جاءت. Buni qara, Yan Koller qotib turishini qarang. كان يريد أن يلعب الكرة البينية لكنها ضاعت. Bo'lmadi. حتى Xato, الآن xato, كل فريق xato, xato. يحاول أن يحافظ على مرماها أكثر من أن يبادر في الهجوم، من أن يتقدم إلى الأمام، لذلك مباراة سلبية Xato, في كل yana شيء. xato. فيها مغامرة. Voy. هذه الكرة الآن قوية من Yo'q, شنايدر. o'zimdan o'tdi, o'zimdan o'tdi. هدف انتراوي، ضربة رائعة من دون شك وتركيز ودقة كبيرة Birinchi في gol التسديد. o'tkazib yubordik. Ничего не страшно. لقطة Bullet في header منتهى o'ynash kerak edi bu yoqda. هدف يثبت عبقرية هذا اللاعب. كان هناك شعور بأن الهدف Juda قادم. buzarlik. النتيجة الآن التقدم بهدف مقابل لا شيء. مهم جدا أن يستمر التقدم والدفع نحو الأمام وعدم ترك زمام المبادرة في يد الخصم. بونوتشي هو مصدر الأمان في الملعب من خلال قيادة الخط الخلفي. O'tib ketolmadik. نتيجة لا تعبر أبدا عن وضعية الفريق بالتأكيد، لأن المباراة فيها ندية كبيرة، كل شيء وارد حدوثه. Bo'lmadi. يشتتها بعيدا. أجمل تدخل في لحظة حاسمة بعد أن كانت كرة خطيرة جدا على مرمى فريقه. زامبروتا يحاول صنع الفارق. أوه، تدخل جميل واعتراض Yan أجمل. Koller 100 sakrash. اللمسة الأخيرة مفقودة هنا. Bullet header ko'p o'ynamayman, shuning uchun. الكرة هنا. Ha, ket, كرة ket, ket, تصل ket. إلى شنايدر. Voh, kech qoldim, cho'zib yubordim. سنايدر كان يحاول أن يخلق الخطورة Вы لكن слишком لم يتمكن торопитесь, منها في да. النهاية. Мы слишком торопим. Haliyam o'yinchi raqibimizda antennasi yaxshi emas. كان متوقع تكون أفضل والدفاع يبعدها. مرت 40 دقيقة هنا، تمريرة جميلة، عرضية. Qani, Kollerdan birinchi. Voh, الله على الكرة. Ha, Kollerdan birinchi gol. روعة واحتفال جميل ومشاعر طاغية، يعني جنون كرة القدم. Gol nishonlashini. والآن يأتي هدف التعادل. يا إلهي على تسديدة بالراس، العرضية كانت رائعة وبالسرعة المناسبة، وبالتالي أسيست رائع لهذا الهدف. ندية كبيرة هنا مع تعديل النتيجة. مباراة كبيرة بين الفريقين الأقوى، نتيجة متعادلة والأداء فيه ندية كبيرة بين اللاعبين على أرضية Ket, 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 ket. هذا اللقاء، وحتى اللحظة لا ندري. Yan Kollerdan ikkinchi, mana ikkinchi gol. كرة في الشباك. Mana Yan Kollerdan ikkinchi gol. بالتخصص Telefon qizib هذه ketdi. طريقة الفريق. أسلوب O'sha sal bizda qochishlar bor. وليست هذه المرة الأولى التي Amallaymiz. ينجحون فيها. وهنا ينتهي الشوط. شفنا شوط. Substitution in progress. Taym boshlandi. نعود Jamoa مع boshida عودة kiradi. المباراة والشوط الثاني. تمريرة بدون تركيز. Voh, qayt, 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 qayt. بينية جميلة، يلعب كرة بينية. Qara, olasan. تدخل رائع قبل الوصول إلى المرمى. سنايدر. Qayoqqa? البينية حلوة الآن. Olasan. بينية لا تخترق Ololmaysan. الدفاع، ربما عليه التفكير في Olasan. حلول أخرى. رايس. Olasan. لا تكفي كل Ket, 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 ket. كلمات Oh, الثناء o'tib ketolmadi. خافير زانيتي، إلى أين هذه التمريرة؟ Voh, xato pas. البينية رائعة تمر، يا لها من مراوغة. Xato pas. كانت انطلاقة مميزة لكن المدافع كان له رأي آخر، تدخل حاسم Oh, في توقيت رائع. Oh, o'tib ketdi, o'tib ketdi, o'tib ketdi. الله Ket, على ket, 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 المهارة. ket, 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 ket. Qara. Yan Koller. Voy, o'tolmadi, pas o'tmadi. Hozir Google ishlab oldik. Google'dan bitta sinab ko'ramiz. مع أفضلية طول اللاعبين يجب أن تكون ركنية خطيرة. Qani, Declan Rice. Yani Koller qanisan? Kollerga tashlab ber. Koller. والكرة Mana hat-trick Koller. Koller واللاعب يحصل على ما يستحق. eFootballdagi eng kuchli bullet header bu Koller. هو صاحب آخر لمسة ومن حقه الاحتفال حتى لو غيرت الكرة من مسارها. O'tib ketdi outga. يضرب الثلاثية، يضرب الهاتريك في مباراة اليوم. أداء Zlatan nimaga رائع، orqada استمرارية yuribdi? في الأداء الجميل، حسم أمام المرمى، مصدر خطر لأي دفاع. Zlatan nimaga orqaga yuribdi? الآن الحسابات مختلفة في هذه المباراة. هدف بمثابة رصاصة الرحمة Koller. بالنسبة للخصم. Olasan. يستعيد الكرة بعد ضغط قوي. Voy, adashdim, xato qildim. يحاول اختراق الدفاع بالتمرير. زامبروتا معروف عنا دقة تمريراته. Tak. شنايدر فرصة سانحة. فان Yo'q, باستن. yo'q. Bu yerda xato وفشل في qildi. الإنهاء الآن. فان باستن يظهر فعالية شنايدر. كبيرة في الهجمة Gol. المرتدة. Van Basten. O'tasan. احتفظ بالكرة في مكان لا يجب أن يحتفظ فيه بالكرة. هنا يجب أن يسدد، أن يضرب، Xato, أن xato, يخلص. xato. Qimmatga tushmasa bo'ldi. تتعقد أكثر في الهجمة المرتدة لولا التدخل الجريء لاستعادة الكرة مرة أخرى. زلاتان إبراهيموفيتش، تمريرة خلف المدافعين، موجود هنا Superior aksiga. Koller olasan. يتدخل ويبعد Koller. الكرة. زامبروتا، تحرك جميل بالكرة، ينجح في المرور، هذه فرصة خطيرة. Koller. Ye, هذا هو Azar. الدفاع كما يجب أن يكون. Azar, san o'ng qanotda borishing يبعد kerak. الكرة عن المنطقة. Nimaga Azar o'rtada? Koller. يلعبها خلف الدفاع. Kollerga faqat havodan beringlar, pastdan bermanglar. كازيميرو فشل في اختراق الدفاع بكرة بينية. Oh, Snyder, الله على Snyder. هذه التمريرة الرائعة. Oh, молодец. Eh, ishlamay qoldi. يوضح من جديد على قراءة Like. الممتازة. فرصة كبيرة الآن. Yamal. يا سلام Hozir على nima الكرة bo'ldi في hozir? Like. الشباك. Qandaydir. يا سلام على حضور رائع جدا. شوف اللعبة، شوف كل شيء فيها. هذا هو السهل الممتنع. أصبحت الأمور مهيئة إذا لنهاية رائعة. Chiqib ketdi, yaxshi. To'p o'zimizda. Kimga, kimga, kimga? الآن فرصة لقتل المباراة وحسم النتيجة في الدقائق الأخيرة. أعتقد أنهم يراقبون الساعة أوه. الآن في انتظار صافرة الحكم. Offside. تسلل موجود راية Offside. مرفوعة. تمريرة جميلة الآن. Bu لامين adashdik. يامال. جابرييل Qoidabuzarlik. تدخل بقوة هنا وخطأ واضح. يخرج الإنذار الآن. Gabriel Magalhaes qanday patga? O'zim xato qildim. وتنطلق الصافرة وهكذا تنتهي Mana o'yin المباراة. 2-2 bilan o'z nihoyasiga yetdi. هذا انتصار تكتيكي. Koller hat-trick. تعاملوا بشكل رائع مع تغييرات المنافس Statistikamizni حتى qaraylikda. وساندهم الحظ بعض 3 ta varataga urilgan, uchalasi ham gol. Ular ham ikkita urgan, ikkita golda. سيحتفظ بها CCTV is now بالتأكيد. in operation for your safety. عاد من التأخر ونجح في التقدم في النتيجة. يجب أن Birinchi gol نشيد بالمجهود Snayder'niki. الكبير اللي قام به الفريق من أجل العودة من الوراء Ikkinchi gol وتعديل qaranglar, qarang, qarang, الأمور qarang, qarang. ثم تحقيق Yan الانتصار. Koller. شكرا على حسن المتابعة والاستماع مشاهدينا الكرام، هذه تحياتي. Yan Kollerdan ajoyib gol. شكرا على المتابعة ونلتقي Ikkinchi gol ham Yan Koller. Snyder assist. Mana. Сила удар, подкрутка hammasi joyida-da, Snyder yaxshi beradi. Declan Rice mana uchinchi hat-trick goli. Bu uyda ham qaranglar, gabarit. Shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Kommentariyada fikringlarni yozib qoldiringlar. Yan Koller nomer 1 o'yinchimi futbolda yoki Zlatan. Aytgancha Ronaldoni ham big time kartasi bu, ham bullet header. Menimcha Ronaldo big time bilan Yan Koller. Ya baribir Yan Koller kuchliroqmi deymanda bullet header uchun. O'zinglar fikringlarni yozib qoldiringlar. Futbol 2027da Yan Koller o'zini qanaqa tutadi? Shu haqda taxmininglar bo'lsa, videoni kommentariyasida kutib qolaman.